Bugun erta bilan tergov qamog'ining tibbiy bo'limi palatasida nomer 50-chi turmaning sobiq rahbari Imonqul Teltayev o'z joniga qasd qilganini jazo o'tash xizmatining matbuot xizmati bildirdi. U 11 noyabr kuni mazkur turmadan qochib chiqqan jinoyatchilarning ishi bo'yicha qamalgan edi. Ma'lumotga ko'ra, Teltayevning jonsiz tanasini birinchi bo'lib navbatchi ko'rgan. Qamoq olingandan keyin Teltayev sog'lig'i yomonlashayotganini bildirib kasalxonaga yotqizilgan. U palatada yolg'iz davolanayotganini aytilmoqda. Teltayev o'z lavozimiga mas'uliyatsizligi va o'tgan oyda qamoqdan 9 nafar jinoyatchi qochib ketgani va qamoqxona xodimlarining o'limiga yo'l qo'ygani uchun xizmatdan olingan edi. Nomer 50-chi qamoqda o'tirgan 9 jinoyatchi 12 oktyabrga o'tar kechasi qamoqxona xodimlarini o'ldirib qochib ketgan. Ularni qo'lga olish operatsiyasi 10 kun davom etgan. Qochganlarning 6 nafari yo'q qilinib, 3 nafari hozirda qamoqda. Jalolobod oblastida 10 oy ichida diniy qasdlashuvlarni kuzatishdagi harakatlarga bog'liq 45 fakt bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Bu haqda Jalolobod oblast ichki ishlar boshqarmasining matbuot xizmati bildirdi. Oblast bo'yicha 500 dan ortiq fuqaro ro'yxatga olinib, ularning harakati kuzatuvda. Jalolobod hududida umumiy diniy ekstremistik ko'zqarashida bo'lgan 520 odam ro'yxatda turadi deb bildirishdi matbuot xizmatidan. Hozirda o'lkaning boshqa hududlari kabi Jalolobodda diniy ekstremizmga Millatlar aro arazlashuvlarga qarshi kurashish chegaradagi nizolarga yo'l qo'ymaslik maqsadida joylarda tadbirlar o'tmoqda. Oblast qoziyat bilan mazkur yo'nalishda ish olib borgan kuch tizimlarining vakillari xavfli deyilgan radikal guruhlarning zarari to'g'risida bu vaqtgacha 14 marta maslahat yig'inlari o'tkazishgan. So'nggi vaqtlarda maktab o'quvchilarining darsni tashlab juma namoziga ketib qolishi ko'p bo'lmoqda. Shu sababli Jalolobod oblastining Nokin, Bozor Qo'rg'on va Suzoq rayonlaridagi maktablarda juma kunlari nazorat qilish boshlandi. Mazkur usul bolalarni maktabni tashlab masjidga ketib qolmasligi maqsadida qo'llaniladi. Shahardagi ayrim maktablarda yuqori sinf o'quvchilari orasida madrasaga borganlarning soni ko'paymoqda. Hukumatning oblastdagi vakilligining xabarlashicha maktablardagi tekshiruvlar natijasida juma namoziga ketgan o'quvchilarning soni ko'p ekanligini aniqlab, darsga ishtirok etish 55% ga pastlab ketgan. So'nggi vaqtlarda Jalolobod oblastining hududlaridagi maktablarda yuqori sinf o'quvchilari dars vaqtida masjidga ketib qolishmoqda. Shu sabab oblast bolalar bilan ish olib borish tashkilotlari shahar bilan berish bo'limlari tomonidan bolalarni maktabga jalb qilish uchun reyd o'tkazilmoqda. Bildirilar tushdi, sebebi bayağı cuma günü ayrı mekteplerin okuşlarının sabaha şu 4. 5. 6. saatte sabah katışmasından bayağı namaz cuma deyip koyduk. O şuna bağırıp katışmaktaki sinan düştü de. O şuna biz anlatmamız adında Suzak rayonun mekteplerin Jalolobod şahrında mekteplerin o şuna da öyle Bazarqo'rg'on rayonunda mekteplerin kaç yüzünü karak gördük de. Bu bağıtta rayonluk şahrı bilimler bölümleri özleri işçere kavgalıdır. O'quvchilarning dars vaqtida juma namoziga ketib qolishi shahardagi ayrim maktablarda ko'p ro'yxatga olinadi. Tekshirish ishlari vaqtida bu kabi ko'rinishlar aniqlanib, rayon va shahar bilan berish bo'limlariga tegishli vazifalar berilgan. Unga ko'ra sinf rahbarlari o'quvchilar darsdan tashqarida nima bilan shug'ullanishdan xabardor bo'lish kerak. O'shirda ayrim mezgilda bolalarimiz saboqdan keyin ko'chalarda masjidlarga juma namozlarina barishadi. Бирок ошол жума намаздарына же болбосо башка медреселерге кайсылуучуларда барып жаткандыгы, кимдерге барып жаткан жана кайсы үй бүлөдөн барып жаткандыгы, эмне үчүн барып жаткандыгы жөнүндө бизде маалыматтарыбыз бар. Ар бир мектепте социалдык педагогтор бар, класс жетекчилер бар, завуч организаторлор бар. Окуучулардын бош убактылары мектептен сырткары учурларда алар эмне менен алектенишет? Үйүндө болобу же ата-энесине жардам береби кайсы жактарга кетиши толук көзөмөлдө турат. Ayrim maktablarda juma kunlari o'quvchilarning ishtiroki 50%gacha ozayib, darslar o'tilmay qoladi. Shu sabab payshanba va juma kunlari o'quvchilarga sababsiz javob berilmaydi. Bundan tashqari o'quvchilarga tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Islom dinini shu qaltirish kerak emas, maktab zakon bo'yicha maktab zakon bilan qaltirishimiz kerak emas. Maktab zakoni o'zimiz zakon bor edi, bo'lida o'zimiz zakon. Islom dinini o'zimiz барган ислам динине караш то ошондой билимдер бар, бирок мектепте жөн чөйрө билим керек.
Hukumatning javobot obasidagi vakilligi bildirganday, maktablardagi tekshirish jarayonlari vaqtida juma namoziga ketgan o'quvchilar ko'p ekanligi aniqlanib, darsda o'quvchilarning ishtiroki 55% gacha pastlagani sezilgan. Shu sabab obasidagi o'quvch usullari markaziga maktab jamoati va tegishli organlar bilan birga ish olib borish topshirilgan. Мектептің оқушысы болғандан кейін ал жұма күні болады, қайсы күні болады, ал мектептегі ошо бөлінген сағаттардың атқарылышында балдар сабақ оқыса қайсы сағат атқарылады. Ошондан балдардың міндеті бұл намаз оқыған жақсы, ислам дінінің бая мұсылманшылықтың бір парызы, мұны атқарыш керек. Бірақ мектеп оқушыларына бұл менімше бұл тура келбетте өлі айтыш керек, балдар баладай болу өлі мектепті оқуғаны жақшы. Жалбат обас оқуш ұсылары маркезі мәктеп рахбарлары ва отанлары білен еғыларына өткезіп, сұхбатлашып, оқуш жарионының изге солыш вазифасына қойген. Әсілді болсак, Жалбат обасыдагы 470 мәктепті 200 мінгден артық оқушы талым олады. Мадина Олғубек қызы Қылымжан Азамат қызы Темірбек Чақыпов, Ынтымақ. Қырғызстанның ташқы қарзы 3 миллиард 630 миллион долларға етті. Бұл хақты 19 ноябрда Молия министрінің орынбасары Мирлан Байғончоқов білдірді. Оның сөзлерге көрі, насияларының 98%-дан артығы имтиязлы шартта олынген, бірақ доллар курсының өсіші ташқы қарзыларының толашты қиыншылықлар яратмақты. Жары елді ташқы қарзыны толашке 14 миллиард 600 миллион сом қаралса, оның ішіден курсының фарқы бойынша 700 миллион сом қошымша толашке тоғыры келмақты. Валюта базарыда долларының курсы көтерлі бармақты. 19 ноябрда долларының сатудегі бағасы 73 сом 30 тиын болған. Қырғыз-қазақ чегерасыда санитар ва фитосанитар назорат олынды. Бу эсе Қырғызстанның Евро-Осия иқтисодий иттифоқига азо давлатларга қишлоқ хожалик маҳсулотларини эркин ўтказишга шароит яратади. Ветеринар назоратни бартараф қилиш масаласи ҳали ҳал қилинмади. Қырғызстанның премьер-министри Темир Сариев Қырғыз-қазақ чегерасидаги санитар ва фитосанитар текширув 20 ноябрдан бошлаб олинишини айтган. Қырғызстан Евро-Осия иқтисодий иттифоқига жори йилнинг 12 августидан бошлаб тўлиқ азо бўлган. Шундан кейин санитар, фитосанитар ва ветеринар назорат олинишини билдирган. Бироқ Қирғизистондаги эпизодик ҳолат оғир деган сабаб билан Қозоқистон текширувларни йўққа чиқариш масаласи билан ортга суриб келмоқда. Isroilning Lot shahrida yashovchilarga 1700 yil avval rimliklar tomonidan yasalgan mozaika ko'rsatila boshladi. Mutaxassislar mazkur topilma boshqalardan o'zgachaligini aytishmoqda. Unda turli jonivorlarning oltin va boshqa turli oynalardan yasalgan rasmlari bor. Arxeologlar uni Afrikadan kelgan ustalar yasagan deb taxmin qilishmoqda. U vaqtda mozaika topilgan hududda Rimning obro'li kishilar yashagan.